Özümüzni qutuldirishda foydalanishga bo'ladigan qandaq yo'llar bor? Abdori Erkin Sidiq. Birinchi, zo'ravonsiz harakatlarning usul tadbirlari. 1980 yildan buyon xalqlarning asosan zo'ravonsiz kurash qilish natijasida Estoniya, Latviya, Litva, Polsha, Sharqiy Germaniya, Chexoslovakiya, Sloveniya, Madagaskar, Mali, Boliviya, Filippin qatorliq ellarda diktatorlik ag'dirilib tashlandi. Nepal, Zambiya, Janubiy Koreya, Chili, Argentina, Haiti, Braziliya, Urugvay, Malawi, Tayland, Bulgariya, Vengriya, Nigeriya va sobiq Sovet ittifoqining o'xshamagan bo'laklarida zo'ravonsiz kurashlar davlat tuzumini demokratiyalashtirish harakatlarini ilgari surdi. Uningdan boshqa yaqinqi yillarda Xitoy davlati Burma va Tibetlarda keng ko'lamlik siyosiy qarshilik ko'rsatish harakatlari yuz berdi. Gerçi Xitoy qatorliq ikkinchi guruhiga tava ellardagi siyosiy kurashlar diktatorlarni va mustamlikachilarni hukmronlik o'rnidan yiqitolmagan bo'lsa-mu, ular ashu davlatlarning qabiy hokimiyatlarining shafqatsiz muaytini dunyo jamoatiga oshkorlab berib, ashu davlatlardagi xalq ommasini mushu xildagi kurashlarning qimmatli tajriba savoqlari bilan ta'minladi. Ilova Mən yaqinqi yillarda bu jihatda Uyg'urlar o'ynagan rol boshqa har qanday millatni besib tushdi deb o'ylayman. Xitoy kommunist mustamlikachilari Sharq Turkistonni besib olgan 70 yildan uzunroq vaqtning mobaynida Uyg'urlarning oldiga qo'yilgan tub vazifa Xitoy diktator mustamlikachilaridan o'zini qutuldirib, Sharq Turkistonni ularning qo'ldan ozod qilish bo'lib keldi. Bu vazifani ado qilishda Xitoy diktator hokimiyatini ag'dirib tashlasimi bo'laveradi yoki faqat Xitoy diktator mustamlikachi hokimiyatining Sharq Turkistondagi hukmronligiga xotima bersimi bo'laveradi. Ya'ni Uyg'urlarning vazifasi diktatorlikni ag'dirib tashlab, uning o'rniga Xitoyda demokratik davlat tuzumini tiklash emas. Shundaq bo'lsa-mu, mazkur kitobda o'ttirg'i qo'yilgan davlatning beshiga chiqib olgan diktatorchini yiqitib, davlat tuzumining o'rniga bir demokratik siyosiy tuzumni turg'izish yo'lida foydalanishga bo'ladigan zo'ravonsiz usul tadbirlar Uyg'urlarning siyosiy ko'rishigimi mos keladi albatta. 1941 yili butun dunyo miqyosida demokratiyani qo'g'dash uchun Amerikada qurilgan erkinlik sarayi har yili erkin va erkin emas davlatlarning sonini e'lon qilib turgan bo'lib, ularning 2009 yillik dokladidagi ma'lumotga asoslanganda dunyoda erkin davlatdan 89, qisman erkin davlatdan 62 va erkin emas davlatdan 42 davlat bor ekan. Hamda 1983 yildan boshlab hisoblaganda dunyodagi erkin davlatning soni uzluksiz eshib mengib o'tibdi. Abdur kitobida hozirgacha dunyo xalqi diktator hokimiyatga qarshi qo'llanib baqqan zo'ravonsiz harakatlarning 198 usul tadbirlarini xulosalab chiqqan bo'lib, men o'zimning tushunchasi asosida ashu 198 usul tadbirlar ichidagi Uyg'urlar yaqinqi 70 yildan uzunroq vaqt ichida qo'llanib baqqan hamda buningdan keyin qo'llansa bo'ladigan usul tadbirlarni tanlab tizib baqdim. Ular tövəndəki cədvəldə berildi. Bu bir mutlaq yoki mukammal tizimlik emas. Bu faqat o'z tushuncham va o'z hukmim asosida vujudga keltirilgan bir tizimlik bo'lib, men uningdagi kam qolgan joylarni o'qirmanlarning to'liqlab ketishini umid qilaman. Bu jadvaldagi o'xshamagan usul tadbirlarning tartib sonini men kitobdagi tartib soni bo'yicha olgan bo'lib, men mazmunni qochirib qo'ymaslik uchun har bir usul tadbirning inglizcha atilishini qo'shib qo'ydim. Tövəndəki jadvaldan aniq bo'lganidek, men tanlagan usul tadbirlarning soni aslidagi 198 usul tadbirning nihoyatda oz bir qismidan tashkil topdi.
Ondaq bo'lishidagi sabab aslidagi 198 usul diktator tuzumi ostidagi davlat xalqlari hozirgacha o'z davlati ichida ilib borgan diktatorlikqa qarshi kurashlarda qo'llanib boqqan usullar bo'lib, ularning ichidagi bizdek chet ellarga chiqib ketib, ashu chet ellarda qo'llanib boqqan va qo'llansa bo'ldiganlarini tanlaganda soni ashundoq oz bo'lib qoladi ekan. Şoňa men oqurmanlardan bu nuqtani esidan chiqarib qo'ymaslikni umid qilaman. Mazkur kitob 28 xil tilga tarjim qilingan bo'lib, qiziqadigan qarindoshlar cho'qim kitobning o'zlari biladigan chet el tilidagi nusxasini tepib, uningdagi to'liq tizimlikni ko'ra oladi deb ishonaman. Davomi bor. 2022 yili 12 oyning 25 kuni.